Eh, do'stlar, qaranglar, mana dunyoni har xil mo'jizalarini ko'rib, sizlarga boyitib, ko'rsatib ketyapman. Qaranglar, qanaqangi joy. Mana shu narsalar tuz ekan, do'stlar, mana tuz. Bilol, ketdik, pastdan ketaylik. Mana ko'ringlar, do'stlar. Voy, mashalloh. Tuz, bu tuz, Bilol, mana tuz. Rostdan, do'stlar, hammasi tuz bu yerda mana. Wait, I test, I test, I test. Nima test ayt. Test qilib ko'r. Ah, salt, salt, salt. So'rmi? Ah, salt, salt. Ovqatga olib. Ovqatni nima deydi sizlarda? Ovqatdan pish pish. Ah, this How? one, salt, salt is like salt. Everyone Ah. knows salt. Bildi. This is salt, salt. Yo'q, tepma, tepma, tuz bu, tuz bu. Mana, do'stlar. Inshaalloh 117-kunimiz. Bugun hozir qayergadir joylashib, yo'lda bo'yida dam olamiz. Borgan sari og'ir bo'lib ketyapti yuklarimiz.